Jo'rabek. Ha? Bexga. Nimaga? Bexga deyapman. Nechinchi yilsan? 2007. Men 2000-yilman. Nima Jumanazar akaga lamassa qilyapsan? Agar yana bir marta lamassa qilsang, yerni tagiga qoqib qo'yaman. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman? Qo'lingni Aytdim men senga bejo'jal o'tirak dedim. Ikkita bo'lib yasaymizmi? Davay chittami gazini beramiz. San belidan ushlaysan. Man jag'iga solaman, o'qadi. Davay. Ketdik. Endi chittaman qo'ymay. Aytdim men senga tinchgina o'tirak dedim. Qo'rqyapsanmi? Mundoq qilamiz. Ha. San oyoqdan ushlaysan. Ha? Man gazoviy kalbidan boshiga uraman, o'qadi. Bo'ldi chittamiz endi ketdik gazini beramiz. Ketdi. Endi qo'ymaydi. Manga bering! Menga berjapman bola. Manga bering! Nima bir biron go'shini yeyapsan? Va Jo'rabek, Pastda bu. nechi pul ishlading? Bugun ish zo'r bo'ldi. 1 200 000 ishladi. Молодец. Ko'rdilaringmi? Qishloqda hali ham piyoda kelyapsanmi? Ha. Shu bugun men senga borku bitta oyoqli bo'lib beraman. Chinmi? Ana, yur. Yur ekanman. Ey gunomchi, hozir Katinaniki qayerga masjidga keldi? Ey, bir joyingga tig'ayding o'zi mana shu matiz keldi. Shu yo'qdimi senga? Ha, Islom aka shu yo'qdi. San shularni motosikl potosiklingdan yo'q qiyaraman. Mani kimligimni bilmabsan. Shu Samarqanddan Jizzaxga kelishim shart edi. Mana shaxtadan olsak o'laydik-ku. Islom aka bu Xitoydan bir shega kelgan, birinchi qo'lagi, eng arzoni shega ekan. Jizzax viloyati G'allaorol tumani O'smat поворотini oldi. To'g'rimi? Ha, nima qilasiz siz? Men ham kelib olib ketaman-da bitta. Ha, kelib olib ketishingiz shart emas. 12 ta viloyat bo'yicha dastavkasi tekin berdi. Yo'q, e? Ey jo'rab, dayda qiziqdim-da. Juma qo'yib bejanjal o'tir, biron joyga kirib ketasanmi, qo'yasanmi? Ey Juma aka, haydash bilmaysiz-ku, jim o'tiring. Men guruhda qisib o'tir. Jo'rab dayda qiziqdim-da. Qoch bitta haydasin. Akalar, yordam beringlar, ko'rmayapti, qaranglar. O'y, tiqdi bir joyga. Ha, o'la ketsa. С одной головы соседи на.